Já, em Ásia. Thank you.
Блин, вообще обзор, да? Вообще обзор, видео. Что там, Белов? Что готовишь? Ну-ка расскажи. Мясо режешь. Мясо. Мясо для чего? Для плова. Yönde soru alabiliriz mi? Bize gel o kazı yiyor, yanı tırmızı. Evet, sen. Kazı koy, yanı tırmızı. Oğuz içeride, hemen duvar koy. Var ya, ne yiyor? Ota Ashdod, ona Ashdoddan avvali oxiri o'tkazgan ruhoniyatlarga omindir, duoga qo'l ochib turgan azizlarimizdan o'tib ketganlar ruhoniyatlarga hurmatli ikkala quda tarafdan umidvor yotganlar ruhoniyatlarga Allohim yetkazib ular ham ruhoniyatlarini baxtaman qilsin. Ramzan Shankarlar. Darajalarini yuqori qilsin. Nikohi bo'lgan yoshlarimiz qo'shalarsin. Yoshlarimizni bir-biriga bo'lgan mehr muhabbati, ahd paymoni abadiy bo'lsin. Allohim tirnoqqa zor qilmasin. Nasib qilsa, kelasi qudalarimizni xonadonlariga aqiqa to'yda muborak deb borishni Alloh nasib qilsin. Xonadonimizda yaxshi niyatda, katta umidda, halol mehnatda farzandlar yetib dunyo hasana وفيل اخرتي حسنا وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين قدردان اللهم تويلاني مبارك قسن اولا اخر خيرلي بركاتلي بولسن yoshlarimizni nikohi abadiy jannatda davom etadigan nikohlarimiz. Sherzodjon qani keling birodar. Endi o'quvchi bo'ldinglar bir-biringizni qutlab qo'yasizlar. Usmonjon aka qudamizni arzimas sovg'a hadiyalar bor ekan, o'ng qo'ldan yaxshi niyat. Hurmatli aziz mehmonlar, yoshlarimizni nikoh oshlari nihoyatda shirin, hayotlari shirin bo'lsin. To'yli fayizli, ikki yoshi hayoti fayizli bo'lsin. Hammamiz xalos qildik, Allohim bizani ham shunaqa to'yli yetkizsin. Ijozatingiz bilan ikki yoshi haqiga duo qilamiz. Ilohi amin. Bismillahir rohmanir rohim. Butun bashariyatni benuqson yaratgan. Sizu bizni musulmon qilib yaratgan Robbil alaminni yuzini ulug'ligi, saltanatini buyukligi qadar hamdu sanola bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz, oxir zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga behisob salovatlarimiz, chiroyli salomlarimiz bo'lsin. Robbil alamin, dargohingga qo'l ko'tardik. Ko'targan ojizona qo'llarimizni bo'sh qaytarmagin, ustun qilgin, ostin qilmagin, aziz qilgin, xor qilmagin. Bugungi nikoh to'ylarini xayrli, barakotli, muborak qilgin. Qudachilik ahlichilik, qudachilik ming yilchilik, ilohim qudachilik abadiy bo'lsin. Bu qudalarimizga peshonasi sajdali, tili kalimali, ota-onasiga rahmat olib keladigan, eliga, yurtiga, vataniga xizmat qiladigan nabiralar bersin. Farzandlarimiz o'zini uzataman deb yaxshi niyatda yurgan o'quvchilarimizni Allohim shunaqa to'yliga yetkizsin. O'rtamizdan mehr oqibat ko'tarilmasin. O'quvchiligimiz abadiy bo'lsin. Dini islomga quvvat, musulmon bandalariga omad, jonajon yurtimizga, mehnatkash xalqimizga ko'z tegmasin. Yaratgan Allohim bu yig'inimizni davomini
barchalarimizga jannatda nasib qilsin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azobannar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Aziz mehmonlar, xush ko'rdik, to'yli muborak bo'lsin. Bobur. Okeni mis qilas, mashinani zo'r ekan demaysanmi? Ana. Hop. Ana. I'm